Assalomu alaykum chorva ishqibozlari. Bugun 18-iyun Asaka O'zbekiston mol bozorida videosi yo'llanamiz boshladi. Mana birinchi tutsa shved molimiz bor ekan, bola sinov vosita ekan, bir haftalik bo'pti akalar. Yeb ichishiga, tani joni sog'ligiga, yuvosh deyishyapti. Bekonlardan akalar 7 ta 8 ta sut beryapti aka. Mol 7 ta 8 ta sut beryapti aka mol deyapti. Yosh chiroyli sifatli ekan mollarimiz. Akalar birinchi bolasi muqachasi. Shved ishqibozlari. Yeb ostlari chiroyli kelish kerak ekan. Aka narxi nech pul deyapsiz? 40 million so'm kami bor ekan. 36,5 million so'm savdosi bo'lyapti akalar. Qiziqlarga nomer beramizmi? Nechilik? Katta molni bolasi. Mana birinchi turbada bir haftalik bolasi 7 litr 8 litrga chiqib oldi. 7 ta 8 ta sut beryapti bolasidan tashqari. Nomer beramizmi aka? 88lik. 715 1985 akalar ag'log'iga chiqaverasizlar. Birinchi turcha shved molimiz. Obunachilar keyingi ola sigirimiz ekan. Ola paroda ekan jonivor. 15 tadan 20 ta bilan 15 ta orasida suti bor deyapti. Bolasi muqacha ekan, yeb itishiga, tani joni sog'ligiga, yuvoshligiga, 4-chi bolasi ekan. Bolasi shved gibrid ekan. Aka narxi nech pul deyapsiz? 60 million so'm kami bor ekan akalar. Savdosi nech pul bo'ldi aka? Savdosi 55 million so'm savdo. 45 million so'm savdo qilishibdi akalar. 4-chi bolasi novvoscha ekan. 15 ta va 20 ta o'rtasida suti bor ekan deyapti. Bu katta bola keladi, suyali. Qiziqqanlarga nomerni aytingchi? 88lik. 488 96 90 akalar qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Bolacha buqaman. Obunachilar mana keyingi molimiz ekan. Ola paroda o'zimizning mahalliy mollardan ekan. Birinchi bolasi ekan, bolasi xunajin ekan. Yeb ichishi, tani joni sog'ligi, yuvosh deyapti. Suti nechta ekan? 6 ta. 6 ta suti bor ekan bolasidan tashqari. 2 kg, 4 kg. 2 kg, 4 kg. 4 kg aka. 4 kg xunajin ekan, birinchi bolasi ekan. Bolasi xunajin ekan. Narxi nech pul deyapsiz? 40 million so'm kami bor ekan akalar. Savdosi nech pul ko'rdi aka? 33 million so'm savdo ko'ribdi. Birinchi bola xunajin. Nomer beramizmi akalar qiziqqanga? Telefon nomer beraveramizmi? Hoji aka nomer beraveramizmi? Nechilik? 94lik. 99lik 230 1732 aloqaga chiqadi. Dastlabki qilib beraveramiz hoji aka yetkazib. Bir hafta sinovga dastlabki qilib beraveramiz deyapti akalar. Yosh ekan, kelajagi bor ekan jonivor, birinchi bolasi ekan. Keyingi shved sigirimiz, bunisini ham bolasi xunajin ekan, yeb ichishi, tani joni sog'ligi, yuvosh ekan, ikkinchi bolasi ekan akalar. Ostlari ham joyidek, o'riflari ham. Aka keling mashina syomka qilib, savdosi bo'lib, mana baraka bo'ldi. Aka nech pulga baraka bo'ldi? 33 million 300 ming so'mga baraka bo'ldi akalar. Barakasi bo'lgan joyida. Mana hamma yo'q joyida. Nechta sutga aka? 14 ta. 10 ta sutga ekan akalar. Zo'r bo'ldi mana jonivor. 33 million so'm. Barakasi bo'ldi, akalarni sotib oldi. 500 ming so'mga berishmayapti. Foydalangan 500 ming so'mga berishmayapti. 500 ming so'm foyda beramiz desa berishmayapti. Raza kelajagi bor, chiroyli narsa ekan. Obunachilar keyingi shved molimiz bor ekan. Germanskiy shved ekan, bolasi novvoscha ekan mana. 5,5 oylik bo'pti, 18 ta suti bor ekan jonivorning. Nechinchi bola aka? 3-chi bolasi ekan. Yeb ichishiga, tani joni sog'ligiga, yuvosh. Bo'yima teng kelyapti jonivorning. Mana ko't boshlari tekis. Bolasi shved ekan, 5,5 oylik yo'q jonivor.
18 litr suti bor deyapti. Narxi nech pul deyapsiz hoji aka? 75 million so'm narx aytishyapti akalar. 3-bolasiga bolasini ovosi 18 ta suti bor deyapti. Savdosi nech pul hoji aka buni? Savdo qilish 60 million so'm savdo qilishyapti aka. Qiziqqanlarga nomer beraveramizmi aka? 93lik. Nechi? 547 0101 akalar. 547 0101. Ama katta mol jonivar. Meni bo'yimdan teng kelyapti. Bo'yim 1.75. Necha bo'lganda 70 bor jonivar. 5,5 oylik ekan, mana shu bolasi ekan, novoz. Qiziqqanlar telefon qilib aloqaga chiqib ko'rasiz, chiqibozlar. Obunachilar navbatdagi shved to'qol variant ekan. Yangi tuqqan ekan, bolasi novvozchi ekan. Yeb ichishi, tani joni sog'ligi, yuvosh deyapti. Aka nechta suti bor ekan buni? 10 ta suti bor-a? Ikki ayilgan suti, belgisi aniq emas. Ha, hali saqilga bolasi yemayapti. Yuvosh-a jonivar. Nech pul deyapsiz narxini? Bozor 43 million so'm savdo qildi akalar. Ostilari ham hamma yo'g'i joyida ekan. Ikkinchi bolasi ekan. Yeb ichishi, tani joni sog'ligi, yuvosh deyaptilar. 3 million so'mga berilmoqda ekan. Nomerini so'rasak, aka savdo qilib turibdi, sotilib ketadi deyapti. Dikonlarida akalar. Obunachilar bir juft shved mollarimiz chiqdi, qisir sadi ekan. Yeb ichishi, tani joni sog'ligi, yuvosh deyapti. 3-boladan ekan, ikkalasi ham ikkitadan 4-chi. Ama qisir ekan, bittasini 8 ta, bittasini 12 ta suti bor deyapti. 7-8 tadan suti bor-da jonivorlar. Shved chiroyli qirg'iz shvedlardan. Pulini nech pul deyapsiz aka? Pulini 30 million so'mdan narx aytishyapti. 8 ta 10 tadan suti bor aka? 8 ta 10 tadan suti bor. Onasini 12 ta beradi deyishyapti. Savdosi nech pul bo'ldi aka? 50 million so'm jupiga savdo qilishyapti akalar, berilmayapti ekan. Ustiga yurganga sotamizmi? Nechilik telefon nomer? 87lik, 88lik, 132 5100 ga aloqaga chiqib ko'rasiz akalar. Dastlabkasi bor, chiroyli qilib yetkazib berishyapti. Bir hafta sinov bilan. Shved ekan. Obunachilar keyingi sigiri. Bolasi nima aka buni? Bolasi xonajin ekan. 4-bolasi ekan, yeb ichi, tani joni sog'ligi 7-8 ta suti bor ekan janob. Bolasi bir haftalik bo'ldi akalar. Aka pulini nech pul deyapsiz? 32 million deyishyapti ekan. Savdosi-chi aka? 27,5 million so'm savdo qilishyapti ekan, berilmayapti akalar. O'zimiz jaydari sigillardan 4 ta yo 5 ta tuqqan ekan. Endi yoshi kattaroq ekan, lekin hosili zo'r ekan. Bolasi xunaji variant. Bozorimiz baland, narxlar ko'tarilyapti kundan kunga. Shved molimiz bor ekan, yo 4-chi yo 5-chi bola yegan, bolasi novvozchi ekan. Suti nechta ekan aka? 10 ta suti bor ekan deyapti. Yuvosh ekan. Yeb ichishlari, tani joni sog'ligi, yuvosh ekan. 40 million so'm akamiz savdo qilyapti. 40 million so'mga berilmayapti. Akalar 10-12 ta sutga deyishyapti. 40 million so'm tepasida deyishyapti. 40 million naqd pulga berishmayapti. Bolasi buqachasi. Ammo molimiz zo'r ekan, bilasiz.